بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخترم مخلص لر أكوكالر لر أباسنج لر بارشا مز انتخليك بلان كتبك رمضان أو يجهم الحمد لله وأشبوع ده سز أزيز وعدا قلبك كن لر هم يتب الحمد لله alloh taoloning marhamati bilan ramazon oyida dunyo bo'ylab sizu bizlarga ilm o'rgatib kelgan muhtaram ustozlarimiz bilan ramazon suhbatlari darslarimizni boshlaymiz inshaalloh bugun biz suhbatimizga biz uchun aziz va muhtaram bo'lgan ustozimiz abdul hafiz domlani taklif qilganmiz ustozimiz haqlarida qisqacha bir ma'lumot berib o'tsam shayx abdul hafiz domla madina munavvarada jomiya islomiyada bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yildan bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilgacha tahsil olganlar ancha yillardan beri birlashgan arab amirliklarida istiqomat qilib u yerda yigirma yildan beri imomlik qilib keladilar hozirda u kishining darsliklari maqolalari ko'pgina e tarjima qilgan kitoblari kılıb islom nuri veb sahifasida qo'yib boriladi alhamdulillah o'zbek zabon musulmonlariga beminnat xizmat qilib kelayotgan ustozlarimiz bilan birga uch yuzdan ortiq kitoblar va maqolalarni o'zbek tiliga tarjima qilganlar jumladan kamina birodaringiz bilan bo'lgan siyratun nabaviya darslarimizning manbalari ulardan biri ar rahiqul mahtumni ham ustoz va u kishi bilan birga rabboniy ahli ilmlar tarjima qilishgan alhamdulillah sizlar boxabar bu bo kitob bilan bizlar taxriban uch yildan beri dars qilib o'tdik alhamdulillah yana o'zbek tilidagi ko'plab aqida fiq namoz ramazon suhbatlari va juda ko'p manfaatli kitoblarni tarjima qilganlar birodaringiz ham ancha yillardan beri ustozning ilmlaridan pan nasihatlaridan va maslahatlaridan foydalanib kelgan va foydalanib ham kelyapti alhamdulillah agar u kishining kamtaringlik qilmay bizga o'zlari haqida tarjimai hollarini gapirishimizni ijozat berganlarida ustozimiz haqida juda ko'p ijobiy va ibratomuz sifatlarini gapirgan bo'lar edik ammo ijozat bermadilar alloh taolo u kishi qilgan xizmatlarini qabul qilsin ilmlarini yanada ziyoda qilsin darslarini davomiy qilsin alloh taolodan duo qilib xolis so'rayman ustozimiz sabab biz o'rgangan bizlar sabab sizlar ham o'rganayotgan har bir oyat hadis va har bir harflarni ajrlarini o'nga ko'paytirib nomaiy amollarida hasanotlar bilan yozgan bo'lsin ustozimizga o'xshagan samimiy ahli ilmlarni alloh taolo ziyoda qilsin alloh va taolo barchalarimizni o'z panohida asrasin barchalaringizga ramazon oyi muborak bo'lsin ana endi navbatni ustozimizga beramiz ustoz marhamat <laughs> bismillah alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah ammabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh va assalom barakatuh siz azizlarga alloh olloh va taoloni bu ulkan marhamati bo'lgan ramazon oyini muborakbot qilaman alhamdulillah bir haftadan beri mana alloh taoloni tavfiqi bilan qo'ldan kelgancha ibodatlarni qilyapmiz ro'zalarni tutib qiyomlarni qilyapmiz alloh taolo barchalarimizdan qabul qilsin e, birodarimizni iltimoslariga ko'ra bir dars qilsak degandilar bunga biz loyiq bo'lmasak ham qo'ldan kelgancha bir mayli bir dars qilaylik dedik alloh taolo darslarimizni foydali qilsin davomli qilsin bugungi darsimiz hayot qissasi deymizmi yoki insonni bu dunyoda borligining maqsadi deb atashsak ham bo'laveradi inson nimaga yaralganligi haqida qisqacha tushuntirish berib o'tamiz inshaalloh alloh azza va jalla butun mahluqotlarni yaratgan bu maxluqotlarni o'ziga ibodat qiladigan qilib qo'ygan bularni hammasi olloh taologa tasbeh aytadi alloh taologa sajda qiladi bu haqda alloh subhanahu va taolo nur surasining qirq birinchi oyatida aytadiki alam anna alloha yusabbihu lahu man fis kullun qad alima vallohu alimun bima yafalun dedi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib alloh taolo aytyaptiki siz yeru osmondagi barcha narsalar qushlar qanot qoqqan holatida alloh subhanahu va taologa tasbeh aytayotganligini ko'rmadingizmi ularning har biri o'z namozini va o'z tasbehini biladi olloh ular qilayotgan narsalardan xabardordir hammasini bilib turadi demak koinotdagi boriki narsa jonli bo'lsin jonsiz bo'lsin hammasi alloh subhana va taologa tasbeh aytadi hammasini qiladigan o'qiydigan namozi bor aytadigan tasbehi bor lekin biz buni tushunmaymiz alloh taolo o'zi tushunadi butun koinot doimiy ravishda ta alloh taologa ibodat qilib turganiga gə qaramasdan alloh taolo yana bir maxluqni yaratishlikni xohladi bu maxluq ulardan farqli edi ularning ya'ni butun koinotdagi maxluqotlarni ibodati majburiy ya'ni ularga ibodat tabiat qilib qo'yilgan ulardan ajralmaydi doimiy ibodatda ular ularda ixtiyor yo'q alloh taolo bir maxluqni yaratmoqchi bo'ldiki bu maxluq o'z ixtiyori bilan ibodat qiladi bu ixtiyorni qilishligi uchun unga boshqalarda bo'lmagan alohida yana bir xususiyat beradi birortasi bo'lmagan narsa bu nima aql alloh taolo aqlli bir maxluqni yaratmoqchi bo'ldi va unga shu alloh taoloni tanishlik uchun kerak bo'ladigan butun vositalarni qilib qo'ydi shu darajadaki avvalgi ya'ni insondan oldingi hozir inson haqida hali aytilmadi bu maxluqdan oldingi biror bir maxluqda bu narsalar bo'lgan emas endi mana shu maxluqqa aql berib yaratgan maxluqqa aqlni yoniga yana bir narsani qilib qo'ydi u nafs shunday nafski u uni judayam bir istaklari ko'p ko'p narsani xohlaydi hattoki u nafs ishni işte oqibatiga qaramasdan o'ylamasdan ish qiladigan bir nafs bu shunday nafs bilan birga aqlni yoniga shunday nafsni qo'yib alloh taolo bir maxluqni yaratmoqchi bo'ldi bu maxluq kim edi inson edi alloh taolo insonni yaratmoqchi bo'ldi olloh taolo insonni yaratdi odam alayhissalomni yaratdi yaratish qissasi o'ziga xos uzun bir qissa muhimi olloh taolo ala odam alayhissalomni yaratgan paytda odam alayhissalom yolg'iz bir inson edi birinchi inson edi uni oldida hech kim yo'q edi ayoli ham yo'q edi odam alayhissalomni yaratgandan keyin alloh aza vajalla shunday bir ulug' boshqa mahluqotlardan farqli bo'lgan bu maxluq uchun buni hurmat qildirib tashrif qilib farishtalarnin o'sha paytdagi eng en, e, ulug' e, maxluqlar farishtalar edi alloh taoloni doimiy ravishda buyruqlarini bajarib turgan bularga e, shu yaratgan yangi maxluqiga sajda qilishni buyurdi ularni qatorida iblis ham bor edi iblis farishtalar bilan birga edi u nihoyatda ilmli ibodatli bir jin edi u ham farishtalar qatorida sajda qilishga buyurildi butun farishtalar odamni hurmat qilib unga ta'zim bajo keltirish uchun sajda qilishdi iblis sajda qilmadi olloh taolo aytadiki <Sessizlik> biz farishtalarga odamga sajda qilinglar deb buyurdik ular sajda qilishdi faqat iblis sajda qilmadi u bosh tortdi kibr qildi va shu sababli kofirlardan bo'ldi nima uchun iblis odam alayhissalomga sajda qilmadi sababini alloh taolo uni o'zidan so'raydi قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين الله تعالى إبليس كا خطاب قلب ديدا من سنة بيورجان بيتم دا سجد قلشتان سنة نمانر سمان قلد وقتكي من أنا يحشرامن من, من يَرَتْكَنْ سَن uni bo'lsa loydan yaratding tuproqdan yaratding demak uni sajda qilishdan to'sgan narsa kibr ekan kibr uni man qildi natija nima bo'ldi natija alamli jazo bo'ldi alloh taoloni rahmatidan quvildi la'natlandi va abadul abad do'zaxda qolish bilan jazolanadigan bo'ldi iblisni endi do'zaxdan boshqa narsa kutmaydi shu ishdan keyin tamam. u abadul abad jahannamda qoladi alloh taolo uni o'z rahmatidan quvdi iblis o'zini boradigan joyini bildi aniq oldi unga boshqa iloji yo'q u albatta jahannamga tushadi buni bilgan iblis darrov tavba qildimi yo'q u tavbaga shoshilmadi balki oqibatini bilgandan keyin o'sha yaralgan inson odam alayhissalomga nisbatan uni hasadi oshdi hiqdi oshdi uni judayam yomon ko'rib qoldi olloh taolodan mana shu menga azob beradigan muddating kelguncha ya'ni men do'zaxga kirgunimgacha shu menga ruxsat bergin fursat bergin mana shu odam bilan men olishaman dedi modomiki bor ekanman shu odam bilan uni zurriyoti bilan olishaman men dedi chunki bu meni seni rahmatingdan uzoqlashtirdi endi mendan men bundan o'ch olaman dedi harakat qilib buni zurriyotlarini u ya'ni iblis ham bilardi farishtalar ham bilishardi odam alayhissalomni zurriyoti bo'lishini bularni men o'zim bilan birga do'zaxga olib kirib ketaman dedi alloh taologa xitob qilib dediki robbi fa ila ila innaka ma'lum dedi, ma dedi alloh taolo iblis alloh taologa ey e parvardigor iblis alloh taoloni o'zini rabbi ekanligini inkor qilmayapti biladi buni lekin kibr unga yo'l qo'ymadi kibr shunaqa narsa kibr insonni jahannamga yetalaydigan narsa tavba qilib qo'ysa bo'lar edi. tavba qilsa alloh taolo uni kechiradi lekin tavba qilmadi kibr qilib hasad qilib ey rabbim dedi meni menga bular to qayta tiriladigan kungacha menga muhlat ber alloh taolo darrov uni shartini qabul qildi iltimosini qabul qildi senga muhlat berildi dedi ma'lum vaqtgacha muhlat bor dedi ma'lum vaqt qachon qiyomat qaim bo'lguncha shaytonni ya'ni iblisni talabiga muvofaq bo'lgandan keyin bu lain Allohni izzati bilan Allohni azizligi bilan qasam ichib aytdiki men mana shu muhlat ichida bor kuchim bilan imkoniyatim qancha imkon qilsam shuncha harakat qilaman dedi bu bani odamni hammasini iloji bo'lsa sen to'g'ri yo'lingdan adashtiraman dedi qanaqa imkoniyat qilsam ularni yo'lidan adashtiraman dedi alof surasini o'n olti o'n yettinchi oyatlarda ta alloh taolo aytadiki shayton nima dedi shu yerda <laughs> iblis aytyaptiki sen meni shu adashtirganing munosabati bilan shu sababli men ularni men ular uchun seni to'g'ri yo'lingga o'tiraman ularni yo'lida poylab o'tiraman to'g'ri yo'lingda so'ngra ularni oldidan ham orqasidan ham o'ngidan ham chapidan ham kelaman hamma tomonidan kelib ularni adashtirishga harakat qilaman ularni ko'pchiligini shukur qiluvchi bo'lgan holatda topmaysan noshukur qilib tashlayman ularni dedi demak iblis o'sha o'sha zahotidan boshlab odam va uning zurriyotini adashtirish payiga tushdi alloh azza vajalla odam alayhissalomni jannatga joylashtirdi jannatni hovli qilib berdi shu yerda yasha dedi odam alayhissalomni yoniga havvoni ham yaratib berdi xotinini ayolini olloh bu ikkisiga aytdiki mana shu jannatdagi hamma narsa sizlarga halol hamma narsadan yeb ichaveringlar faqat mana bu bitta daraxtga yaqinlashmanglar dedi bitta daraxtga yaqinlashishdan undan yeyishdan qaytardi u qaysi daraxt biz bilmaymiz bug'doymi olmami boshqami aytilmagan bir daraxt deyildi daraxt deyilganda arab tilida de, e, poyasi bor narsaga daraxt deyilaveradi u bir qarichli bo'ladimi undan balandroq bo'ladimi undan ya'ni daraxt kabi olma o'rik bularga o'xshagan daraxt bo'ladimi farqi yo'q hammasiga shajara deyilaveradi shu bir daraxtdan بل دان مليدا قايتاردا. الله تعالى أتديكِ وقلنا يا ادم اسكن انت وزوجك الجنه وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين. بس اتيكي آدم سن و جنة يا شينلر. xohlagan tarafinglardan bemalol yeb yeyaveringlar faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar agar yaqinlashsanglar zolimlardan bo'lib qolasizlar dedi ana shu paytda iblis darhol ishini boshladi u umuman vaqtni zoya qilishni xohlamaydi darhol ishini boshladi odam alayhissalom bilan mommo havoni vasvasa qila boshladi mana shu harom qilingan daraxtdan ha yeyishlikni ularga qiziq qilib ko'rsatishni işte boshladi va bu daraxt ana shu man qilingan daraxt abadiylik daraxti kim agar u daraxtdan yeydigan bo'lsa abadiy yashaydigan bo'ladi o'lmaydi Ha va bu daraxtdan yeladigan bo'lsa odam boy badavlat bo'ladi va shunaqa deb u qasam ichdi ollohni nomiga qasam ichdi ollohni nomiga ont ichib aytaman bu shunday daraxt dedi, dedi. alloh Allah taolo bekorga sizlarni bundan qaytargan emas deb turib vasvasa qilishni boshladi bu haqida alof surasini yigirma yigirma birinchi oyatlarida olloh taolo deb oyat boshlanadi shayton ularga vasvasa qilishni boshladi vasvasa qilishdan maqsad ularni ko'zga ko'rinmay turgan yashirin avratlarni ko'rsatib qo'yish edi u ularga aytdiki rabbiylar sizlarni siz ikkingizni bu daraxtdan bekorga qaytarmagan bu daraxtdan qaytarishligidan maqsad sizlar abadiy yashaydiganlardan bo'lib qolishligilar uchun shunaqa bo'lib qolmanglar deb qaytargan va qasam ichib ularga qasam ichaytdiki men sizlarga nasihatgo'yman men sizlarga nasihat qilyapman dedi meni gapimga ishonaveringlar dedi odam alayhissalom va ayoli havvo ya'ni biron bir maxluq ollohni nomiga yolg'ondan qasam ichadi deb bilishmas edi de. ular to'g'ri edi ular chunki bunaqa narsani ko'rishmagan olloh deb turib ollohni nomiga qasam desa bu to'g'ri so'z deb o'ylashardi ular chunki u qing'irlikni ko'rishmagandi shaytonni bu gapiga kirib ular o'sha daraxtdan yeb işte. qo'yishdi yeb qo'ygan paytlarida ularni avratlari ochilib qoldi shunday qilib iblis ulardan g'olib keldi ustun keldi bu yerda ya'ni ularni e, avratlari ochilib qolishligi avval u nur bilan to'silib turgan bo'lardi bular unga e'tibor berishmagandi ko'rishmagandi iblis shunday bir ya'ni ular xato ishni qilgandan keyin bu eng uyatli joylari ochilib qoldi ana shunda odam va ayoli havvo qilib qo'ygan gunohlarni his qilishdi alloh taolo buni shunday vasiflaydiular <stuhlar> daraxtdan totgan paytlarida ularning avratlari ochilib qoldi ular endi avratlarini berkitish uchun jannat barglaridan olib o'zlariga yopishtira boshlashdi ya'ni shu yani bilan to'sa boshlashdi va ular ularga rabbilari nido qilib dedi men sizlarni bu daraxtdan qaytarmaganmidim va shayton sizlarga ochiq dushman deb aytmaganmidim nimaga quloq solmadinglar deb xitob qildi ular aytdilarki ey parvardigor biz o'zimizga o'zimiz özümüz zulm qilib qo'ydik agar biz gunohlarimizni kechirmaydigan bo'lsang bizga rahm qilmasang biz ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolamiz işte. deyishdi ya'ni odam alayhissalom darrov nima qildi istig'for aytdi kechirim so'radi rahm so'radi bu yerda ba'zi bir masalalar bor bunga bir kirishishimiz hojati yo'q iblis haydalgan jannatdan quvilgan jannatni ichida emas u vasvasa qilish uzoqdan ham bo'laveradi ya'ni odam kelib uni qulog'iga gapirish shart emas o'zi aslida shayton bizni qanday vasvasa qiladi kim shaytonni ko'rgan hech kim ko'rgan emas kim shayton bilan gaplashgan hech kim gaplashgan emas lekin kechayu kunduz shayton uni vasvasa qiladi shaytonni vasvasasi kamdan kam holatda yaxshilikka bo'ladi judayam kam holatda ya'ni to'qson to'qqizu to'qson vasvasasi yomonlikka bo'ladi ya'ni nol nol biri nima bo'lishi mumkin yaxshilikka bo'lishi mumkin bu juda yam nodir o'shanda ham bir yaxshi odam bir yaxshilik qilayotgan odamni kattaroq yaxshilikdan to'sish uchun boshqa bir kichikroq e, yaxshilikka undab qo'yadi asosan u nima qiladi yomonlikka vasvasa qiladi biz uni ko'rmaymiz eshitmaymiz lekin his qilamiz qachonki biz biror bir olloh taolo qaytargan harom qilgan ishga ichimizda shavqni sezsak shunga intilishni sezadigan bo'lsak e, masalan kompyuterda telefonda o'tirganda bir harom bo'lgan narsaga qarash eshitish boshqaga harakatni ye, sezadigan bo'lsak demak shayton bizni vasvasa qilyapti shaytonni qadamlari ko'p birinchi bindan bir ko'rib qo'y nima bo'pdi bir ko' bir ko'zing tushsa hech nima qilmaydi deydi bir ko'rgandan keyin ha seni hech kim ko'rmayaptiyu bir ozgina ko'raver deydi va hokazo xullas u ichingizda shu ishlarni qilaveradi lekin siz uni eshitmaysiz bilingki o'sha qilayotgan harakatlaringiz o'sha shaytonga itoat qilib qilyapsiz kıl mana shaytonni vasvasasi odam alayhissalom bilan momo havoni ham xuddi shunaqa qilib uzoqdan turib vasvasa qilgan endi aytilishi mumkin bu başka, he, vas bambam, he, he, bu yerda qasam ichgan boshqa va hokazo deb vasvasa qilib ham uni orqasidan ha bir ovoz bilan ham yetkazgan bo'lishi mumkin xullas bizga bu masalalarni hech tafsilotiga kirishishni hojati yo'q muhimi nima muhimi jannatni ichida turgan odam alayhissalomni adashtirdi adashdi istig'for aytdi ana endi katta xatoga yo'l qo'yilgandan keyin odam alayhissalom va ayoli qilgan ishlariga qattiq pushaymon bo'lishdi a haqiqatda ta alloh taologa tavba qilishdi alloh taolo ulardan tavbalarini qabul qildi alloh taolo bu haqda baqara surasida aytgan odam alayhissalom robbidan shu muayyan kalimalarni olib o'sha asosida tavba qiladi alloh taolo tavba ibrohimligini aytadi ularni tavbasini qabul qiladi aslida odam qayer uchun yaralgandi jannat uchun yaratilgandi jannatda yashash uchun yaratilgandi lekin afsus odam alayhissalom alloh taolo ala, o'zi bilgan hikmat sababli xatoga yo'l qo'ydi jannatdan chiqishga majbur bo'ldi xato sababli jannatdan chiqadigan bo'ldi endi jannatga yana qaytib kirishligi uchun yana bir imtihondan o'tish kerak albatta bir imtihon bo'lishi kerak imtihon qilinish uchun alloh taolo bularga yerni tanladi yer ular uchun imtihon xonasi bo'ldi bunday qilib aytadigan bo'lsak masalan imtihon topshirish uchun biz sinf xonalariga kiramizu bu bu xonada falon moddadan bu xonada boshqa moddadan e, fandan masalan im, imtihon bo'ladiyu xuddi shunga o'xshagan odam alayhissalom asli joyiga qaytish uchun asli joyiga qaytish uchun asli joylari jannatga qaytish uchun endi bir imtihon berishlari kerak bo'ldi bu imtihonga yer tanlandi ana yani endi alloh taolo bu yerga odam alayhissalomni ayoli bilan tushirdi ular bilan birga iblisni ham tushirdi alloh taolo bu haqda alof surasida aytadiki dedi bir biringlarga dushman bo'lgan holatinglarda de tushinglar dedi sizlar uchun yerda yashash o'rinlari bor muayyan vaqtgacha u yerda yashaysizlar ana shu yerda yashaysizlar ana shu yerda vafot qilasizlar va ana shu yerdan qayta tirilasizlar dedi qiyomat kuni uchun o'sha yerda yana sizlarni chiqaraman dedi ularni hammasi birgalikda haq bilan botil o'rtasidagi kurashni boshlash uchun yerga tushishdi alloh subhanahu va taolo ala, odam alayhissalom uchun ko'p zurriyotlarni taqdir qildi ularni adadini alloh taoloni o'zi biladi ular ham odam alayhissalomni orqasidan mana shu yerda yashab o'sha jannatga qaytish imtihonini o'tashlari uchun alloh taolo ularni taqdir qildi alloh taolo ularni yerga tushirishdan oldin ularni hammasidan ahd oldiki ular alloh taoloni bandasi olloh ularni rabbi ular alloh taologa ki, ibodat qilishlari kerak shu haqida alloh taolo ala, odam alayhissalomni butun zurriyotidan ahd oldi paymon oldi ahdu paymon ularni hammasi bunga muvofiq kelishdi biz shunday qilamiz deb aytishdi işte. alloh taolo bu haqida alof surasida aytadiki eslang deyapti olloh taolo muhammad sallallohu alayhi vassallamga rabbingiz bani olamni bellaridan zurriyotlarini chiqargan paytda va ularga ularni o'zlariga o'zlarini guvoh qildiki men sizlarni robbinglar emasmanmi dedi rabbingiz emasmanmi deganda de, ular albatta rabbimizsan deyishdi işte. biz bunga guvohmiz deb aytishdi işte. alloh taolo aytdiki men bu guvohlikni oldim qiyomat kuni sizlar biz e, bundan g'aflatda qolgan ekanmiz bilmagan ekanmiz demanglar yoki bizni ota bobolarimiz shirk keltirgandi bizdan oldin biz ham ularni orqasidan kelgan bu zurriyot edik endi yani ular battol insonlar qilgan ishlar bilan bizni ham halak qilasanmi deb aytmasligilar uchun men shunday qildim deyapti misoq almisoqdan qoldi degan gap boru o'zbeklarda almisoq degani al misoq degani al -misaq, misaq bu alloh subhanahu va taolo ala, odam alayhissalomni belini shundoq silaydi qo'li bilan silaganda odam alayhissalomni belidan butun qiyomatgacha keladigan zurriyoti zarralar shaklida tushadi chiqadi ular shunda alloh taolo ana shularga xitob qilib hozirgi oyatdagi so'zlarni aytadi bu narsani hozir aytishimiz mumkinki ye ha biz buni esimizda yo'qu deymiz qani men masalan agar shu ish bo'lgan bo'lsa bilmaymanu deymiz to'g'ri bilmaysiz esizda yo'q lekin olloh taolo buni sizni ichingizga tabiat qilib sizga joylashtirib qo'ygan buni bilishingiz haqida qiyomat kuni javob berasiz olloh taolo aytdiki bu yerda dunyo hayotida ha, bilmayman deb deb, qolmanglar debemas qiyomat kunida uzr aytmanglar dedi inson o'tgan zamonini ham bilmaydi onasini qornida yashagan holatini ham bilmaydi dunyoga kelib aqli kirgandan keyingi holatini biladi lekin aslida undan oldin ham bir narsa bo'lgan uni esida yo'q bu qiyomat kuni ya'ni inson qiyomatga hali yetmasdan turib inson jon taslim qilayotgan paytda hamma narsani biladi ollohni borligini ham biladi oxiratni borligini ham biladi chunki u unga quloqlariga doim chertib turilgan farishtalar bor farishtalar bor deb turgan farishtalarni de ko'zlari bilan ko'rishadi o'limidan oldin har bir inson ko'radi shunda aniq ishonadi endi u paytda na iymon keltirish na boshqa hech nimaga vaqt qolmaydi chunki u paytda jon sug'urlayotgan bo'ladi demak biz bu guvohlikni mana ta alloh taolo qur'oni karimda aytyapti qur'oni karimni har bitta harfini biz tasdiqlaymiz haqligini alloh taolo so'zlaganligini bu yerda bironta yolg'on gap yo'q alloh taolo bizdan haqiqatda ahdni olgan endi o'sha ahdni bizga tabiat qilib kirgizib qo'ygan hozir bu haqida gapiramiz alloh taolo bizga buni tabiat qilib singdirib qo'ygan qiyomat kunida eslaymiz bu guvohlikni o'sha kunda aniq eslaymiz chunki qiyomatdagi bizni holatimiz dunyodagi holatimizdan farqli bo'ladi esimiz ham aqlimiz ham hushimiz ham boshqacha bo'ladi alloh va taolo aytdiki sizlarni hammanglar yana qaytasizlar meni oldimga mana shu ahd paymon haqida men sizlardan so'rayman dedi men sizlarni nima uchun yerga tushirdim bu haqda ham so'rayman dedi yerga biz nima uchun tushadik biz imtihon topshirgani tushganmiz jannatga qaytib kirishga harakat qilish uchun agar imtihondan o'tsak jannatga qaytib kiramiz agar imtihondan yiqilsak iblis bilan jahannamga ketamiz olloh saqlasin bundan alloh va jalla bu ahd paymonni bizni ichimizga bizga tabiat qilib joylashtirib qo'ydiki o'sha tufaylik ana shu tabiat tufayli biz haqqa moyil bo'lamiz agar haqni eshitsak haqni qabul qilamiz alloh subhanava taologa ibodat qilish to'g'risida bizga buyruq kelsa buni qabul qilamiz yani endi bu narsa kimdadir yoshligidan bo'ladi chunki u yoshligidan musulmon bo'lib katta bo'ladi kimgadir bu xitob kelmagan bo'ladi hali uni fitrati tabiati ichida xuddi cho'g'ga o'xshab kuldi tagiday cho'g'ga o'xshab yotgan bo'ladi uni mundoq ochib unga bir ozgina havo berib boshqa qilinsa u yana lovullab ketganga o'xshaydi kimgadir bu hidoyat ha ellik yoshda keladi o'ttiz yoshda keladi har xil holatda keladi har xil yoshda keladi lekin insonni tabiatida shu narsa borki ya'ni haqni e, yani, qabul qilish tabiati bor ya'ni tabiat deganda biz nimani tushunamiz bir narsa gaz masalan yonuvchan bo'ladi yonishlikni qabul qiladi tosh yonishni qabul qilmaydi lekin parchalanishni qabul qiladi shunga o'xshagan bir narsa bor egilishni işte qabul qiladi masalan temir temir moddalari egilishni işte qabul qiladi egiladi egilsangiz buralib buralib ketaveradi lekin gohi moddalar bor u uni tabiatida e egilishni işte qabul qilishi yo'q ha u parchalanib ketadi masalan shishaga o'xshagan narsalar ha uni agar egaman desangiz sinadi bu undagi tabiat bu tabiat bir narsani ichida bo'lsa uni ro'y berishi ya'ni zohir bo'lishi shart emas masalan deylik temir egiluvchan bo'lsa uni doim egish shart emas u to'g'ri ham turaverishi mumkin to'g'ri qilinsa shisha e, tekis turadi uni ya'ni sinib parchalanishi shart emas agar sinishi qabul qiladigan bo'lsa sindirilgan paytda sinadi ha? temirni ham egilgan paytda egiladi xuddi shunga o'xshab insonni tabiatidagi haqni qabul qilish alloh taolaga bandachilik qilish bor narsa qachon bunga shuni shunday de qilaman desa ya'ni shunday de qil ibo alloh taolaga ki ibodat qil deb olloh taoloni tanitsa u ibodat qilib ketaveradi shuning uchun mundoq qaraydigan bo'lsangiz go'ha mana sizlar amerikada yashaysizlar butun umri nasroniylikda o'tgan xristianlikda o'tgan yoki ya yahudiylikda o'tgan kam bo'lsa ham unaqalar e, insonlar ellik yil oltmish yil umrini shunda yashaydida bir kun kelib bir sabab bilan musulmon odamga uchrab islomni qabul qilib qolib alloh taologa butkul ya'ni ibodat qiladigan solih insonga aylanib qoladi o'sha kungacha uni o'sha tabiatini ustidagi kul olib tashlab e, uni cho'g'iga puflangan emas gohilari shunday ketaveradi kofir bo'lib o'tib ketadi uni tabiati o'zi bilan ketdi u tabiatiga ta'sir ko'rsatilmadi gohilar yoshligida muhimi inson har qanday inson bo'lsin u ashaddiy kofir bo'lsin boshqa bo'lsin unga islom gapirilganda uni tabiati borki islomni qabul qiladigan lekin lekin bu degani u albatta islomni qabul qiladi degani emas gohilar kibr qilib hasad qilib ko'rolmasdan islomni qabul qilmasligi mumkin lekin ular ichida shuni haqligini biladi shuni yaxshi bilib olinglar hech qachon kibr bilan hasad bilan hasad deganda nimaga endi bu musulmon bo'lib meni yo'lga soladi nimaga me endi men buni undan orqadaman bundan pastman deydida unga hasad qiladi shu bilan islomni qabul qilmaydi u ichida aniq biladi firavnday zot eng mana qur'onda zikri ko'p kelgan juda ham bir zolim bo'lgan hattoki xudolikni da'vo qilgan inson ham Alloh taolo ala Musa alayhisalom aytadi sen bu men aytayotgan gaplarni haqligini bilasan dedi. bilib turibsan dedi. u bilardi ichida bilardi lekin tashqarisiga chiqarmas edi demak insonning tabiatida de, haqni qabul qilish degan narsa bor rasululloh sallallohu alayhi asallam aytganlarki har bir tug'iladigan bola albatta islom fitratida tug'iladi islom tabiatida tug'iladi islomni qabul qilish tabiatda tug'iladi uni ota onasi yahudiy qiladi yoki nasroniy qiladi yoki majusiy qiladi agar shunday qilmaydigan bo'lsa u islom tabiatini shunday qabul qilib ketaveradigan inson edi dunyo imtihon hovlisi ekanligini aytdik alloh subhanahu va taolo mana shu imtihon ya'ni odam alayhissalom va uni zurriyoti beradigan imtihon dunyoda yerda bo'lishligini ixtiyor qildidedi kaf surasida alloh taolo aytyaptiki biz yerni ustidagi narsalarni yerga ziynat qilib qo'ydik nima uchun qildik bu ziynatni insonlarni qaysi bir yaxshiroq amal qilar ekan deb imtihon alloh subhanava taolo bu yerni mana shu vazifa uchun tayyor qilib qo'ydi inson uchun mana shu yerni ustida yashashlik imkoniyatlarini hammasini hozirladi suvni havoni taom shalob ya'ni ichimliklar libos dori darmon bundan boshqa inson mana shu yerda yashashligi uchun nima kerak bo'lsa hammasini hozir qilib qo'ydi hech qanday bir qiyinchiliksiz bu narsalarga yetishadigan yediş, qilib qo'ydi alloh taolo aytadiki qul latakfuruna xalaqal arda fi yawmayn ayting ey muhammad sallallohu alayhi vasallam sizlar yerni ikki kunda yaratgan zotga kofir bo'lasizlarmi unga sheriklarni qilasizlarmi u zot butun olamlarni rabbiku u zot yerga tog'larni qildi yerni ustiga üstü, tog'larni qildi barakalarni berdi va Ve yerda to'rt kunni ichida butun oziq ovqatlarni qilib qo'ydi qanaqa ka ozuqa kerak bo'ladigan bo'lsa shu yerga qilib qo'ydi rizq garantiyalangan banda faqat ozgina harakat qilsa bo'ldi shu rizqni topish uchun ozgina harakat qilsa bo'ldi albatta alloh taolo unga rizqni beradi alloh taolo xuddi suvni qona ya'ni ichgan odam qonadigan qilib o'tni kuydiradigan qilib qo'yganda yer yuzida ozgina harakat qilib qo'yishlikni rizq topishlikka yo'l qilib qo'ydi harakat qilsa rizq albatta keladi lekin bu degani rizqni orqasidan o'lib tirilib yugurib yuraverishlik degani emas bu yashashga yetadigan miqdorda harakat qil rizq topish degani xolos ya'ni yetarli miqdordagini topsa bo'ldi maqsad yashash ya'ni e, maqsad yeyish uchun yashash emas yashash uchun yeyish shu miqdorda rizqqa harakat qilish kerak bo'ladi mana shu yerda suhbatimizni yakunlaymiz inshaalloh kelgusi darsda shu yerdan davom ettiramiz demak biz shu insonni inson uchun alloh taolo yerni imtihon xolis qilgan degan joyda to'xtadik endi bu koinot haqida va va hokazo buni davomini inshaalloh keyingi darslarda davom ettiramiz vava assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh vaalaykum assalom vahi va barakatuh ustoz alloh sizdan rozi bo'lsin juda ham bir chiroyli go'zal mazmunli ta'sirli dars bo'ldi alhamdulillah alloh taolo yaxshiliklarini eshitib unga amal qilib boshqalarning ham hidoyatiga sababchi qilsin bizlarni bizlarni eshitgan muxlislardan ham alloh taolo rozi bo'lsin ilmlaringizni ziyoda qilsin كل جوز درس لرقة، وشرعش خير سلامت بولس يانا ينابر بار رمضان مبارك بولسن سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.